Akram Malik, Halqa, Qissa, 5-ci bob. Shafiqa xonim o'z qismati hikoyasini so'zlaydi. Sovchilar mening dunyoyimni zulmatga uloqtirdi. Go'yo. Nahotki shu qora olamda abadul abad qolib ketaman. Yer yuzida uzoq o'lkalarda masalan Avropada, Amerikada hamma saodatmand yashamoqda. U yerda barcha insonlar shod va xurram. Mening mamlakatimda, mening oilamda esa quldorlik hukm surayotir. Meni majburlab erga berishmoqchi. Qani mening huquqim? Mening ham orzularim bor. Ovozim juda jarangdor. O'zim go'zalman. Men mashhur xoninda bo'lishim mumkin. Eronlik gugushni ko'rmaysizmi? Axir u ham zulm changalidan g'olib chiqdi. Yer yuzi bugun uni taniydi. Men undan kam emasman. Bizning omi xalqimiz san'atni tushunmaydi. Vahshiylar musiqani taqiqlashgan. Inson qalbini azoblashadi. Tuyg'ular uchun sizni jinoyatda ayblaydilar. Bu qanday manfurlik? O'sha payt mana shunday fikrlar miyamni qamrab oldi. Onam sovchi haqida aytganida baqirib yubordim. Tegmayman, erga tegmayman, dedim. Onam avzoyimni ko'rib qo'rqib ketdi. Shafiqa, qizim, mayli, mayli, dedi u shoshib. Nega buncha yig'lading? Erga tegishni istamasang majburlamaymiz. Onamning oxirgi gapi meni tinchlantirdi. Endi 14 ga kirding. Yoshsan. Hayotni bilmaysan, Shafiqa. Onam boshimni silab davom etdi. Sen yo'q desang, hech kim xop deya olmaydi. O'zingni bu qadar qiynama, istirobga solma, xo'pmi? Ko'zimning nuri. Xo'p, ona, dedim. Ancha xotirjam esimda, ko'nglim ozurda edi. Xonadonimizda to'y-to'yga ulanib qoldi. Otam hamma farzandlarini uyli-joyli qilishga kirishdi. Bir o'g'lini uylantirsa, bir qizini uzatardi. Bu taqdir meni ham kutayotganini bilardi. Uzoq uzoqlarga qochib ketgim kelardi. Qanday qochaman? Menga kim ham yordam beradi? Shunda menga bir zot yordam bera oladi deb o'yladim. Bu Alloh edi. Astoydil so'rasang, Alloh so'raganingni beradi. Bizga singdirilgan aqidalardan biri shunday edi. Ibodatga berildim. Tahajjud o'qidim, nafl ro'zalar tutdim. Onam bergan pullarni muhtojlarga sadaqa qildim. Evaziga Allohdan bir narsani so'radim. Allohim, meni bu zulmatdan qutqar. O'zim orzu qilgan erkin hayotni tuhfa et. Sovchilarning kimligini so'ramay rad etaverdim. Shu tariqa 2 yil o'tib 16 ga to'ldim. Otam Shafiqani 17 ga to'lmay uzatamiz. Qiz bolani bunday uzoq ushlab bo'lmaydi, debdi. Onam mening ibodatgo'yligimni eslatibdi. Ibodati yaxshi, debdi otam. Ammo uy ishlarini ham o'rgating, xonim. Erining uyida ibodatiga qarab rahmat deyishmaydi, mehnatiga qarashadi. Bu gaplardan juda dilim ozorlandi. Otam meni o'z qizini begona hisoblayapti deb o'yladim. Bunga o'zimni mutlaqo inontirib qo'ydim. Navbatdagi sovchi xabarini eshitib odatdagidek yo'q dedim. Qizim, endi yo'q deyishing befoyda, dedi onam. Otang rozilik berib yuboradi, bu aniq. Kuyov bo'lmish yosh yigit, 20 ga kirgan, birinchi uylanishi.
Menga bu qiziq emas, dedim yig'lab. Men turmushga chiqmayman. Har bir qizga erga tegish shart. Onamning ovozi birdan keskinlashdi. Senga yomonlikni ravo ko'ramizmi? Kuyov Malayziyada yashaydi. Otangdan 15 yoshidan buyon ilm oladi. Otang Shafiqaning qalbi nozik deb aytadi. Shuning uchun duch kelgan odamga seni uzatmaydi. Neni odamlarni o'zi ham rad etdi. Inshaalloh baxtli bo'lasan. Shafiqa xonim hayotini hikoya qilarkan u kunlarni hozirgidek esladi. Qizning qaysarligi hisobga o'tmadi. Nikoh o'qildi. Shafiqa kuyovining haqiqatan juda yosh ekanligini ko'rdi. Ko'zlari dumaloq, soqoli siyrak yigitcha ustoziga juda muxlis edi. U o'z rafiqasini ustozining hurmati bois o'zgacha ehtirom ila qarshi oldi. Kelin kuyov bir muddat Lahorda yashadilar. Bu orada kuyov bo'lmiş Fatih Karim ta'limni yakunladi. Madrasadan bir qancha ijozalarni oldi. Hanafi mazhabi bo'yicha din mutaxassisi sifatida hujjatga ega bo'ldi va o'z yurtiga Kuala Lumpurga yosh ayoli bilan qaytdi. Shafiqa samolyotga chiqdi, osmonga ko'tarildi. O'zini bir qadar shod sezdi. Fatih Karim doim ayolining ko'ngliga qaradi. Shafiqa eriga ko'ngli talpinmasa-da, uning poklik ila boqib turgan nigohlaridan uyalardi. Biror injiqlik qila olmadi. Bu holni Fatih itoatdan deb bilib juda mamnun bo'ldi. Ustozi eng go'zal qizini go'zal tarbiyalab unga taqdim etganidan Allohga hamd aytdi. Biroq u Shafiqaning qalbidagi tug'yonlardan bexabar edi. Kuala Lumpurdan 50 km uzoqlikda bir mavze bor. Bu daryolari mo'l bir hudud. Havosi toza. Tabiati go'zal. O'rmonlari ko'p. Bog'lari sermeva. Hayvonotga boy. Qushlari xilma-xil. Baliqchilik bobida aholisi juda mohir. Dengiz nafasi kezadi. 2-3 soatlik yo'lni bosib, sharqda tinch, g'arbda Hind okeaniga olib chiqadigan istalgan dengizga yetib olsa bo'ladi. Xalqi bag'ri keng. Doim kulib yuradi. Bu yerdagi hayot Shafiqaga ancha ma'qul keldi. Musiqa tinglash mumkin ekan. Televideniyada istalgan dasturni topib tomosha qilishing mumkin. Avstraliya, Sidney, Tasmaniya, Yangi Zelandiya kanallari ham bor. Hayot Shafiqa orzu qilganidek rangli edi. Fatih Karim mahalliy masjidga xatib bo'lib ishga kirdi. Mahalliy tele va radio dasturlarda Hanafi mazhabidan dars bera boshladi. Shafiqa bu yerning ayollarining quvnoqligidan mamnun edi. Qizlar ertalashib urushib qolishadi. Ba'zan qizlar onasiga o'zi tanlagan erni aytar edi. Bu hol hech kimni ajablantirmaydi. Yosh yigitlar kemada hajga borib kelishadi. Fatih Shafiqaga ham hajga birga boraylik dedi. Shafiqa yukli edi. Oradan 5 yil o'tdi. Shafiqa 2 o'g'ilning onasiga aylandi. Lahorga bir necha marta borib keldi. Onasi qizning go'zal uy bekasi bo'lganidan ko'ngli to'q edi. Qaynota, qaynonasi Shafiqani o'z qizlariday ko'rishardi, biroq Shafiqaning qalbida hamon eski havas olovi o'chmagan edi. U hamon bu hayotidan to'la rozi emasdi. Bilmayman, qalbimga bu shayton qachon kirib o'rnashib olgandi. Deb buni aytib beradi Shafiqa xonim. Bolalarimni qoldirib, erimdan ajralishni istab qoldim. Fatih quloqlariga ishonmay qoldi. Xonim, sihatingiz joyidami? Ko'zingizga nimadir ko'rinyaptimi? Dedi qayg'urib. Yo'q. Shafiqa sapchib turib ketdi. Men soppa sog'man.
jin tekkani yo'q. Keling meni siz tinglang, Fotih. Ongli, madaniyatli inson olarak qalbimni tushuning. Fotih qarshisida umr yo'ldoshim deb faxr etib yurgani qo'qsdan begonaga evrilganini sezdi. Iliq qalbi muzlayotganini idrok qildi. Mutaassir bo'lishni bas qilib, sokin ovozda dedi. Soyling, Shafiqa xonim. Sizning dardi olamingizni biz ham bilaylik. Zimistonda qolib ketgan ko'rinasiz. Erining tovushidagi vajohatdan Shafiqa qo'rqib ketdi. Uni tinglashga shay bo'lib o'tirgan Fotih Karim kutilmaganda Shafiqaning nazarida ulkan haybat kasb etdi. Shu choqqacha tilidan shirin so'z, yuzidan tabassum armagan musulmonning ichidagi g'azabmi, qahrmi, xullas shunga o'xshash bir quvvat ajdaho kabi qo'zg'algan edi. Bu ajdahoning dami Shafiqani hayiqishga majbur etdi. Biroq so'z aytilgan edi. Ayol bu ajdaho qarshisida tik turib yonishga mahkum bo'ldi. Aslida u o'zini o'zi bu baloga duchor etdi. Men bu orzu bilan bolaligimdan buyon yashab kelyapman. Fotih o'zimni zanjir ichida qurbon eta olmayman. Bizning islomiy deb maqtanadigan turmushimiz zanjirdan iborat xolos. Fotih o'z xotinini ilk marta ko'rayotgandek qotib qoldi. Eridagi bu o'zgarishdan kuch olib, Shafiqa to'xtamasdan bidirlay boshladi. Sizlarning islomingiz inson qalbini parchalaydi, inson qalbini o'ldiradi, erk va hurriyatni bo'g'adi. Fotih chiday olmadi. Sen musulmon emasmisan? Deb yubordi. Alhamdulillah musulmonman. Men siz mening iymonimga shubha qilyapsizmi? Iymonimni biladigan zot tepada, dedi Shafiqa. Islomiy hayot san'atni, madaniyatni rad etmaydi. Alloh bandalariga zulm qilmaydi. Sizlar 7-chi asr islomini bugungi zamonga tiqishtirasiz. Yo'q, islom siz otam aytganday emas. Sizlar qoloqsizlar. Islomiy qoidalarni yangilash fursati yetdi. Ayol kishi ham jamiyatda, yer yuzida o'z salohiyatini namoyish etishi lozim. Men xonanda bo'lishni istayman. Butun dunyo mening ovozimni tinglasin, meni tanisin. Siz esa bunga yo'l bermaysiz. Shuning uchun ajrashaman. Xotini gapirarkan Fotih o'zini qo'lga oldi. Tishini tishiga bosdi. Shafiqa gapirib bo'lgach so'radi. Borishmi? Sizga shu yetadi. Men madaniyatli, ongli muslimaman. Dinim meni bo'g'maydi, balki menga yo'l ochadi. Biroq sizlar buni tushunmaysizlar. Bu vasvasa seni qachon egallab oldi? Siz uchun bu vasvasa, men uchun haqiqat. Sening bunday vasvasang uchun taloq ham shart emas shekilli. Fotih shunday deb o'rnidan turdi. Taloqsan. Uyimdan yo'qol. Bolalarimdan umidingni uz. Shafiqa g'alati bo'ldi. Eridan bu qadar tez javobni kutmagandi. Siz meni sevmagansiz, dedi chiranib. Haliyam shu yerdamisan? Fotih shunday dedi-da ichkari xonaga kirib ketdi. Shafiqa ichi bo'shab qolganini sezdi. Xuddi bir bo'shliqda muallaq qolgan edi. Suyanadigan bir tayanchi yo'q edi atrofida. O'zingni qo'lga ol, Shafiqa, dedi o'ziga o'zi ovoz chiqarib. Endi erkin qushsan. O'z hayoting o'z qo'lingda. Bo'shashma. Shafiqa ketish uchun bir qancha pul liboslarini hozirlab qo'ygandi. Rejasiga muvofiq Kuala-Lumpur markazidagi shohona mehmonxonaga jo'natdi. Ertalab qizil libosini kiydi. Yuzini ochib ro'mol o'radi va
Amerika Qo'shma Shtatlarining Kuala-Lumpurdagi elchixonasiga yo'l oldi. Elchixona meni amaliy qo'llab-quvvatlashini so'rayman, dedi u. Elchixonadagilar ularni yo'qlab kelgan bu dilbar ayolning dindor oiladan kelganligini eshitib, ruhlanib ketishdi. O'zgacha ehtirom va iltifot ila alohida suhbatxonasiga taklif etishdi. Qahva, choy yoki suv, deb so'radi xizmatchi. Suv, dedi Shafiqa. U behad hayajonlanayotgan edi. Bir necha daqiqada uning qarshisiga bir ayol va ikki erkak kelib o'tirishdi. Ayol qora tanli edi. Ularning uchovi ham juda quvnoq, juda do'stona, juda muloyim edilar. Xayrli kun xonim. Ismi sharifim Jane Bronte. Siz Jane deb chaqiring. Shu menga yoqadi, dedi xayrixohlik ila qora tanli ayol. Tanishganimdan xursandman, Jane, dedi Shafiqa. Men Shafiqaman. Shafiqa, ismingiz juda ham go'zal jaranglar ekan. Xuddi o'zingiz kabi dilbar ism, dedi Jane. Tanishing, hamkasblarim Joy va Nicholas. Biz elchixonada gender himoyasi, madaniyat va san'atni qo'llab-quvvatlash masalalarida ishlaymiz. Xonim, elchixonamizga tashrif buyurib, eng to'g'ri ishni qilgansiz, dedi Joy deb tanitilgan erkak. Sizning hikoyangizni tinglashni istaymiz. Siz o'z qobig'ingizdan chiqishga qanday jasorat topdingiz? Agar bu haqda biz bilan suhbatlashsangiz mamnun bo'lardik, dedi klub Jane ham. Shafiqa ularga oilasi kelib chiqishini aytib berish oson kechmasligini shu onda anglab yetdi. Aytajak hikoyasi go'yo o'zi mansub bo'lgan oila haqida shikoyat qilish edi. Kechirasiz, men tegishli bo'lgan oila o'z hayotidan rozi, men uchun u torlik qildi xolos, dedi Shafiqa. Tortinmang azizam, dedi Jane. Sizga atroflicha yordam berishimiz uchun sizni yaxshiroq tanishimiz kerak. Shafiqa boshqa chorasi yo'qligini tushundi. Chuqur nafas olib, sekin so'z boshladi. Men islomiy oilada tug'ildim. Shafiqaning hikoyasi elchixonadagilarga juda yoqdi. Ular ayolni qo'llashga tayyor ekanliklarini bildirishdi. Albatta, islom dini insonlarga taskin beradi, o'zidan qoniqish, xudoning panohida xavfsiz ekanligiga odamni ishontiradi, dedi Nicholas. Bu kishiga psixologik xotirjamlik ato etadi, biroq dinni u islommi, nasroniylikmi, erkimiz zanjiriga aylantirish to'g'ri ish emas. Biz odamzodning hamma huquqlarini himoya qilamiz, xususan taqvodorlikni ham, biroq insonlar taqvodorlik bilan o'zlarini cheklab yurishlari juda achinarli. Shafiqa xonim, jasoratingiz tahsinga loyiq. Bu jasorat minglab ayollarni ruhlantiradi, olamga ochiq ko'zlar ila boqishga chorlaydi, shubhasiz. Shafiqa qaytib bo'lmas yo'lga chiqqandek his etdi o'zini. Yetar. Hadik sirashni bas qil, Shafiqa. Ichida o'ziga o'zi dalda berdi. Seni otang tushundimi? Seni onang tushundimi? Seni ering tushundimi? Yo'q. Ular seni tushunmadi. Endi ortga qaytsang, seni cheksiz xorlik kutyapti. Endi olg'a yur. Sen oilangdan yuz o'girmading, sen o'z yo'lingga chiqding. Sen qoliplarni buzding. Sen kishanlarni parchalading, Shafiqa, chekinma. Kelib chiqishingni yashirma. Yashirib nima qilasan? Butun olam shunday jasur ayolni bilsin. Jasorat va istak bo'lsa qanday buyuk marralarga erishmoq mumkinligini isbotla. Otingni, zotingni yashirma, Shafiqa. Din bu eski bir qolip, eski zanjir, undan qo'rqma. Alloh marhamatli. U bandalarini bunday azoblamaydi. Axir san'atning nimasi gunoh, musiqaning nimasi harom? Inson qalbiga halovat beruvchi ne'matning nimasi yomon?
Allah seni tushunadi, Shafiqa. Allah seni kechiradi. Asosiysi qalbingni toza saqla. Ibodatingni qil. Allohni unutib qo'yma, Shafiqa, cho'chima. Oradan bir oy o'tib, Shafiqa haqida xalqaro axborot xizmatlari bir necha dastur tayyorladilar. Ularda Shafiqa erk farishtasi, jasoratli qalb sohibasi kabi sifatlar bilan maqtaldi. Shafiqa o'zining hayot yo'li haqida hikoya qildi. Taqiqlangan orzular, soqov qilingan bolalik, gung ayollar qismati bu dasturlar mavzusi edi. Shafiqaga Birlashgan Millatlar Tashkiloti UNESCO e'tibor qaratdi. Ovozini tinglashdi. Qo'shiqchilikni o'rganish uchun ta'lim oldi. Shafiqa o'z muvaffaqiyatidan mast bo'ldi. Dastlab sahnalarga chiqishda hayajonlanar edi. Asta-sekin bu hayajon yo'qoldi. 6 oy davomida yer yuzining bir necha nuqtalariga bordi. Afrika, Arab amirliklari, Singapur, Hindistonda ayollar hurriyat haqida ma'ruzalar o'qidi. BMT Shafiqaga Jeyn Brontini hamroh qilib berdi. U Shafiqa uchun hamma narsani hal qilardi. Shafiqaning ichida bir tuyg'u uni sezilar, sezilmas azoblardi. Har tomonga boqib u shahvatparastlik havosini his etardi. Bu istaklarga g'arb odamlarida hech qanday to'siq qo'yilmasligi uni olgan tarbiyasini ko'p bora yodiga soldi. Shan va iffatiga millionlab nigohlarning tajovuzi unga og'irlik soldi. Ayniqsa erkaklarning aksari unga eng yaqin darajada do'stlashishni doimo taklif etishlari uni yerga uraverdi. U baxtiyorlikda deb hisoblayotgan g'arb ayollari aslida o'z erkaklari qoshida bir qadr kasb etmasligini tushundi. Sevgi degan tuyg'u shahvatparastlikni ifoda etardi xolos. Hech bir ayolda na iffat himoyasi, na sharaf poyasi yo'q edi. Ayollar hamisha o'z qomatlarini ko'z-ko'z qilishga majbur edilar. Bu yerga urilishlar Shafiqaga shu qadar og'ir botdiki, o'zini aldangan his etdi. Kayfiyati zulmatga cho'kdi. Tabassumlar yolg'on, moda sahnasidagi latofat u malohat ro'yo. Tuyg'ularda biror poklik yo'q. Ayol qalbi bu makonlarda o'zini zinhor ayol deb his etmagay. Ayol erkinlik bahonasida bo'shliqqa tashlab yuborilgan. Unda na suyanch bor, na tayanch. Shafiqaning nutqlaridan jo'shqinlik g'oyib bo'ldi. Ovozi so'ndi. Ko'zlari ma'yuslandi. Shafiqa, senga nima bo'lyapti? Dedi qayta-qayta Jeyn. Shafiqa javob bermadi. Boshqa so'zlay olmayman, dedi Shafiqa nihoyat. Nima uchun? Hayron bo'ldi Jeyn. Tushuntirib bera olmayman. Meni tinch qo'yinglar. Hazin ohangda gapirdi Shafiqa. Kechirasan qizaloq, dedi Jeyn jahl bilan. Biz seni izlab topdikmi? Yalinib kelgan o'zingsan. Senga sharoitlar hozirladik, yo'lingni ochdik, pul berdik, dunyoni kezding, yulduz bo'lding. Sen bu ishlarni o'yin deb o'ylaysan. Sening ko'nglingga qaraydigan hech kim yo'q. Buyruqni bajar. Shafiqa quloqlariga ishona olmay qoldi. 5-bob tugadi.